o'lsang kim yig'laydi sakson to'rtinchi bob kamroq uxla tomas edisonning tarjimai holini mirqib o'qisangiz arziydi u bir vaqtning o'zida oddiy viza qo'yuvchi o'yinchi va ayni paytda daho bo'lgan natijada sayyoramizdagi odamlar ichida vaqtidan eng unumli foydalana olgan buyuk ixtirochiga aylandi maktabda u bor yo'g'i yarim yil ta'lim olgan lekin sakkiz yoshiga yetar yetmas rim imperiyasining inqirozi singari mumtoz asarlarni o'qib chiqdi o'ttiz yoshida esa tovushni yozib oladigan va eshittiradigan fonografni kashf etdi nekbin tafakkur ustasi bo'lgan edison deyarli karga aylangan hayotining so'nggi yillarida nima uchun eshitish qurilmasi yaratmaganligi haqida savolga shunday javob bergan faqat oxirgi kecha kunduz mobaynida eshitmasa ham bo'laveradigan gap so'zlardan qanchasini tingladingiz keyin esa tabassum bilan qo'shib qo'ygan agar odam baqirib gapirishga majbur bo'lsa hech qachon yolg'on gapirmaydi biroq bu favqulodda o'xshashi yo'q odamning ajoyib jihatlaridan bittasini alohida eslab qolganman u bir sutka mobaynida bor yo'g'i to'rt soat uxlagani holda hamisha o'zini tetik bardam his etishdek noyob qobiliyat sohibi bo'lgan uyqu xuddi dori kabidir deya izoh bergan edisin birdan ko'p qabul qilsang aqldan ozasan bundan tashqari qimmatli vaqtingni va hayotiy quvvatingni ketkazasan hamda bebaho imkoniyatlarni qo'ldan chiqarasan ko'pchiligimiz tabiat talab qilgandan ancha muncha ko'p uxlaymiz biz o'zimizni o'zimiz ko'rpa tagida bir sutkaning kamida 8 soatini o'tkazishimiz kerak shunda hamisha bardam tetik bo'lamiz deb ishontiramiz hatto bundan kamroq uxlash mumkinligini tasavvur eta olmaymiz buni o'ylasak tanamizga titroq yuguradi vaholanki avval ham yozganimdek uyquning miqdori emas sifati aytish mumkinki to'yinganligi muhim hayotingizda hamma ishlaringiz o'ngidan kelavergan kunlarni eslang ishda ham barisi silliq kechgan yaqinlar bilan munosabatlar faqat quvonch olib kelgan ichki o'sish jarayoni bir joyida qotib qolmagan sizning kuch quvvatingiz to'lib toshgan har bir daqiqani jo'shqinlik bilan o'tkazgansiz agar boshqa odamlardan unchalik ajralib turmasangiz ham balki o'sha paytlari juda kam uxlaganingizni eslarsiz to'g'risini aytganda hayotingiz shu qadar qiziqarli mazmundor va joziba bo'lganki uning bir qismini ortiqcha uyquvga sarflashga ko'zingiz qiymagan endi esa omadsizlik sizni taqib etgan kunlaringizni eslang ish zerikarli edi butun quvvatingizni so'rib olardi atrofingizdagilar sizni g'azablantirardi o'zingiz uchun vaqt ajrata olmasdingiz ham bunday paytlari odatdagidan ko'proq uxlaganingiz haqiqatga yaqinroq ehtimol dam olish kunlari karavatda peshinga qadar yotavergandirsiz mushkul paytlari uyqu real voqelikdan qochish vositasi bo'lib xizmat qiladi xo'sh nihoyat to'shakdan turganingizda o'zingizni qanday his etgansiz Lanch, horg'in yangigan ko'ryapsizmi asosiysi uyqu soatlari miqdori emas tananing yangilanish darajasidir kravatda iloji boricha kamroq vaqtingizni o'tkazishga harakat qiling lekin uyquingiz chuqur va qattiq bo'lsin shuning charchoq aksar hollarda faqat ruhiy holat bo'lib siz o'zingiz istamagan ishni ado etishga majbur bo'lganingizda yuzaga keladi hamisha genri watsvord longfeloning hikmatli so'zlarini yodingizda tuting buyuk insonlar cho'qqilarni bir sakrashda zab etishmagan tunda sheriklari uxlab yotgan mahal asta sekinlik bilan bo'lsa ham yuqoriga ko'tarilaverishgan